Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube ishqibozlari, bizani kuzatib olayotgan aziz obunachilarimiz. Bugun bizlar bilan yana keldik mana Spitamin nohiyasini Dmitriyev qishlog'iga kelib, bu yerga mana sizlarga ko'rinib turibdi. Galishtin paroda navoschara keltirilgan ekan, shuni siyom qilgani kelib, sizlarga yaxshilab ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Narx navolarini, yoshlarini hammasini sizlarga aytib o'tamiz. Videoroligimizni barodoronikidar tojikki go'sht mikuna tojikkan gabizani videorolikka to'xtash benito hammasi narx navoshi adres esa nomer telefoni esa hammasi mo'g'u. Qani bo'lmasam videoroligimizni boshladik. Akalar shu videoni ko'rayotganda bitta like'ni bosib kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib o'tsalaring. Nur ustiga alon nur bo'lardi. Yana bitta yangilov akalar, bu shu mol olib kelgan akalarimiz o'zlari mol dastavkasini yo'lga qo'yishdi. Sizlar Rossiyadan molni olib bularga bersalaring, o'zlari dokumentlarini hammasini 100% qilib ularingizga dastavka qilib berishadi. Agarda biror kim Rossiya Federatsiyasidan mol jo'natmoqchi bo'lsa, telefon nomerlar shu nomerga telefon qilib bular orasida yana podrobniy ma'lumotlarni. Qani bo'lmasa mana bugungi roligimizni boshladik. Aytib o'tdik mana adresini, Spitamin nohiyasini, mana Dmitriyev qishlog'ida Galishtin navoschalari. Bu yerda sizlarga birinchi sal kichkinaroqni ko'rsatib o'tamiz, keyin ichkarida yana kattaroq bo'l, plus bitta ona bola semental sigir bor, keyin bitta semental g'unojim bor. Videorolikni oxirigacha ko'rsalaring, hammasini aytib o'tamiz. Bular mana Rossiya Federatsiyasidan o'zi yaqinda keltirilgan. Narxlari 6,5 ming so'mdan 7,5 ming so'mning ichida yana savdo bo'ladi. Hozir mana hashar yib turgan paytida sotiladi bular. Telefon nomerini biz ekranga yozib qo'yamiz. Agar biror kim qiziqib xaridor bo'lib olmoqchi bo'lsa, telefon qilib kelib ko'rib, maqbulni saylab savdo qilib ola olasizlar. Mana yaxshi navoschalar. Mosh nimani yetishlari hammasi joyida. Salomatliklari hammasi joyida sotiladi navoschalar. Mana sizlarga qanaqa ko'rinibdi? Mana haydab, haydab bittasini ko'rsatib, mana sizlarga Galishtin bilan ko'ringlar, mana bironta ma'qul kiyani Rossiya turib bo'lsalaring, pulni jo'natib olsalaring, ularingga dastavka qilib berishadi mana. Chu. Akalar bitta like'ni bosib qo'yamiz shu videoga, kommentariyaga o'z fikrlaringizni bildirib, yana shunaqa paroda qidirgan bironta kimni yori do'stlari bo'lsa, podelitsiya qilib, shu yerga mana mol keltirib, deb jo'natib olasizlar, yana qidirgan odamlar topishga osonroq bo'ladi. Hashar yibishlari hammasi joyida. Xaridorlar kelamiz deb ma'qulni saylab olib ketaveramiz. Agar sizlarga ma'qul kelsa birontasi. Ha, aytib o'taylik, egalarining telefon nomerlari satirdan hammasi bor. Vay, tojiki mora kanali mora tomoshadora in darnohi Spitamin Dmitriyev qaror qoladi. Hamma yosh olib usola narx oshon 6000 to 7000 bu savdo meshat. Nomer telefon dar video navista shudagi hamin nomer satseto hamma has zang mezanito mebeto yagonta maqulasha taylakada savdo qada bexti burasdan begirito mana agar dar nohiya durdas mora yagon qas tomoshadora
agar dastlabki bo'lsa tashkil mumkinmi, agar digar joy bo'lsa dushanbimi yagon nuqta digarmi dastlab bo'lsa tashkil mumkin yagon ta xaridor bo'lsa pul ravon kunto dastlabki xati meshar. Buraya bana uzun maşını çat ki maşını geliştiğin navasçada uçta var mı burada bana? Haydi sen koç ver. Çö! Yuvaş bana böyle kurup durduğunda eğer 5-6 da opturup klitke taşa bakamadık halde olursa o sen bulurdu. Bularni oldi yoshi buzoq bo'ldi. Oldi yoshiga aytgan yo'q, boshda bir 6 oylikgacha buzoq yeradi. O'sha buzoq kerak, yana bir sizlarga aytib o'taman bu yoshlarni. Yigirlar chiqib ketib qoldi, o'sha bilmay qolmas. Cho. Şoktor variantları yan bu. Karoları yan bu bana. Şoku güdürlüler yan. Bana sizlere yaş kursatı diken bitti bize. Şimdi iş karaya kırıp oğulda gelen sekin kursatamız. Eğer de kamçılık bu sebep şu üç bu azı çıkarken videomuzda. Kamitare de ustalarım. Nike gengi çıkarıştı. Darede kamchiliklarni o'qib to'g'rilab qo'yishga harakat qilamiz akalar. E'tiborlar uchun rahmat. Hozir kirib endi bulardan sal kattaroq bo'lini ko'rsatamiz. Keyin bitta ona brasiger bor. Sementor, keyin bitta g'unojim bor. Shuni ko'rsatib o'tamiz sizlarga e'tiborlaringizga.
Kuriler ana, oğullarga navoshlagan kilo bana. Bula 8 oylik, bundan oldin ko'rsatganlarimiz 3'ten 5 oylikgacha ekan. Buni aytilish narxi 10 ming so'm yana savdo bo'ladi. Ko'ringlar mana, hozir orqasiga o'tib hammasini bir ko'rsatib o'tamiz. Bu ikkitasi 11 ming so'mdan yana savdo bo'ladi. Bu ikkitasi mana 12 ming so'mdan yana savdo bo'ladi. Sakkiz oylikgacha hashmoha ino hamash 5ta mayin 4ta 12000 bo savdo mesha. Va peshash nishon tem bu afosh buzashda bu naqs kakir nishon etdi. Mayin 4ta 11000 bo savdo mesha, maynash 10000 somon bo savdo mesha. Endi hozir orqasiga o'tib yaxshilab ko'rsatamiz. Mana bu ona bola sigir aytganimiz, hozir onasi alohida bachalari o'zi kelitkada ekan. Ikkinchi tug'ishga egiz tuqqan ona bola sigir. Sütü yok, sütünü indi ikide tutkan bacaları yemedi. Sigaramız 17 bin zaman, havda hazır zaman bu sağda olmuşa dütte bacaşa, ikiz bacakadaki şiraş neyiz, şiraşa bacaş kudaş mekhurat, yakta mal, numada yakta nar bacaş. Havda hazır bu sağda olmuşa, simental para oldu bu bana. Sigar, çö, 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 çö. Sigarını kuruyla hazır. Kilitga borib bachalarni ko'rsatamiz. Mana 10 ming so'm, 10000 gurtigimi hamma mana. Raqqa fosh bo'ldim. Endi hammasi hashmoha. Mana bu hozir buni 11 ming so'm degan, bu ham yaxshi ekan. Kattagina bu ham. Endi biz aytgan paytga kelib tushibdi. Mana bizga 11 ming so'm. Mayin 4ta hozir oq rangi nishonda degimi 11000 bu savdo mesha. Mayin 4ta 12000 bu savdo mesha. Taqqa fosh benton 12 ming so'mdan yana savdo bo'ladi bular. Hammasi mana galishning paroli. Yebişleri, salomatlikleri, hamısı 100% garantisi bulan. Mana sigirning balachasi, bittasi erkak, bittasi urg'ochi. Ikkovi egiz. Ikkovi ham parvoz. Mana bu aytgan bu g'unojinimiz 10 ming so'm, ya'ni savdo bular, buning yoshi 8 oylik, 350 kilo chiqib qoladi primerda, bu esa o'zi bozor narxi mana.